Shu kolani buni opalarga berib yuboramiz. Olsa lekin gap yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ketasizlar o'g'lim? Umraga. Umraga? Qo'yayman. Umraga? Safaringlar. Ko'rishamiz. Yo'q, yo'q, ichinglar. Yuk bo'lib qoldi. Qo'limdan chiqing, senlarga chiqadi, tezga ichamiz, opa. Rozi bo'linglar. Uyidan keldim. Bexatar bo'lsin. Yigit turib qo'llab qo'shiladi. Allohga omonat o'zinglar. Rahmat. Qayerdasizlar? Hoş geldin. Qachon chiqdinglar? Qo'llab turinglar. Eson omon yetib boringlar. Allohga omonatsizlar. Rahmat, opa. Do'stlar, o'ta xursand bo'ldim. Ko'nglim bexotirjam bo'ldi. Qaranglar, qanaqa yaxshi, ko'ngli pok insonlar bor.